Balki siz ham falonchi kasbda o'qisam yaxshi pul topamanmi? Qaysi sohada ishlasam mehnatim o'zini oqlaydi degan savollarni o'zingizga bergandirsiz. Bu video aynan siz uchun. Bugun biz shifokorlar, o'qituvchilar, IT mutaxassislari, quruvchilar, haydovchilar va hatto YouTuber kabi kasb egalarining oylik daromadlarini tahlil qilamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Uznetix kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda O'zbekistondagi turli soha vakillari bir oyda qancha pul topishlari mumkinligini ko'rib chiqamiz. Shuningdek, maoshlar orasidagi farqlar, rasmiy va norasmiy ish haqlari haqida ham to'xtalib o'tamiz. Yodingizda bo'lsin, bu raqamlar taxminiy hisob-kitoblarga, so'rovnomalar va ochiq manbalardagi ma'lumotlarga asoslanadi. Albatta, har bir insonning daromadda ishlayotgan joyi, tajribasi va o'ziga xos sharoitlariga qarab o'zgarishi mumkin. Lekin biz umumiy holatda ma'lumot berishga harakat qilamiz. Xo'sh, tayyormisiz? Unda boshladik. Hozirgi vaqtda O'zbekistonda o'rtacha nominal oylik ish haqi 5.357.000 so'mni tashkil etyapti. O'tgan yil bu ko'rsatkich 4.562.000 so'mni tashkil etgan edi. Hisob-kitoblarda qishloq xo'jaligi va kichik tadbirkorlik subyektlari ish haqlari inobatga olinmagan. Aks holda bu raqamlar sezilarli pasayishi mumkin edi. Demak, bir yilda o'rtacha oylik maosh 8.000 so'mga yaqin oshgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda eng ko'p daromad qilayotgan sohalar quyidagicha. Eng yuqori daromad oluvchi kasbdagilar bular dasturchilar va IT mutaxassislari. Ular o'rtacha 17.6 million so'm maosh olishmoqda. Qayta sug'urtalash va pensiya jamg'armalari sohasida ishlovchilar esa oyiga taxminan 16.4 million so'm daromad qilishmoqda. Moliyaviy xizmatlar va sug'urtalashga yordam beradigan mutaxassislar o'rtacha 16 million so'm atrofida maosh olishadi. Texnik yordam, IT xavfsizlik, tarmoqlar bilan ishlovchilar 14.4 million so'm ishlab topmoqda. Bankdan boshqa moliyaviy xizmat ko'rsatadiganlar esa o'rtacha 14.2 million so'm olishadi. Va bundan tashqari, kon qazishda ishlovchilar oyiga 9.1 million, elektr, gaz va issiqlik bilan ta'minlovchilar esa oyiga 7 million, savdo-sotiq bilan shug'ullanadiganlar 6.2 million, quruvchilar 5.9 million, ovqatlanish va mehmonxona xizmatlarida ishlovchilar 4.6 million, maktab o'qituvchilari o'rtacha 3.5 million, shifokorlar va ijtimoiy xizmat ko'rsatuvchilar 3.3 million so'm atrofida daromad olishyapti. Bugun biz turli kasblarning oyliklarini siz bilan ko'rib chiqyapmiz. Kimdir 3 million, boshqasi 6-7 million, ba'zilar 10 million so'mga yaqin maosh oladi. Moliyaviy mustaqillikka erishishning zamonaviy yo'llaridan biri haqida to'xtalmoqchiman. Bu yo'l nafaqat daromad manbai, balki mustaqillik va erkinlik sari qadamdir. Bu soha investitsiya deb ataladi. Ammo albatta investitsiyada ham risk bor. Bu hech kimga sir emas. Lekin shunga yarasha bu sohada daromad olishning chegarasi yo'q. Eng qizig'i, endi bu imkoniyatlar yurtimizda ham mavjud. Endi siz O'zbekistonda turib ham aksiyalarga sarmoya kiritishingiz mumkin va bemalol ularni qonuniy tarzda oldi-sotdi qilish imkoniyatiga egasiz. Aynan shu masalada biz Uznetix jamoasi sizga yordam berishga tayyormiz. Video ostidagi havola orqali investitsiya bo'yicha bepul onlayn treningimizga ro'yxatdan o'ting va investitsiya dunyosidagi ilk qadamingizni qo'ying. Endi esa o'rtacha oylik ish haqini viloyatlar misolida ko'rib chiqamiz. Eng yuqori o'rtacha oylik ish haqi Toshkent shahrida kuzatilgan va bir oyga 9.072.400 so'mni tashkil etadi. Ikkinchi o'rindagi eng yuqori oylik ish haqi esa Navoiy viloyatiga to'g'ri kelyapti. 6.766.100 so'm. Eng past o'rtacha oylik ish haqi esa Qashqadaryo viloyatida 3.785.700 so'm. Lekin bu yerda eng muhim savol shuki, daromad qancha bo'lishidan qat'iy nazar, uni qanaqa boshqaryapsiz? Oylik yuqori bo'lsa ham, noto'g'ri sarf qilsangiz, pul hech qachon yetmaydi. Aksincha, o'rtacha yoki past maosh olsangiz ham, to'g'ri taqsimlashni bilsangiz, moliyaviy jihatdan mustahkam bo'lishingiz mumkin. Misol uchun, oyiga 5 million so'm olayotgan bir kishi har oy 500 mingini investitsiyaga yo'naltirsa, masalan, kichik biznesga qo'shilsa, fond bozorida aksiyalar olsa yoki obligatsiya xarid qilsa, oradan bir necha oy o'tib, bu inson faqat oylikka tayanmasdan qo'shimcha daromad manbaiga ega bo'ladi. Pulni faqat ishlatish emas, o'stirish haqida ham o'ylash vaqti keldi. Biz har kuni ishlaymiz, lekin pul ham biz uchun ishlay boshlashi kerak. To'g'rimi? Agarda siz investitsiyaga qiziqsangiz va haligacha bepul onlayn treningimizga ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, hoziroq video ostidagi manzil orqali ro'yxatdan o'ting. Do'stlar, videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalga obuna bo'ling va kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.